XM, siz shu yerdamisiz? Yilning eng katta tadbiriga tayyormisiz? Biz tayyormiz. Har doimgidan ko'proq va siz kutgandan ham yaxshiroq. XM Uzbek Gala oqshomida 714 million so'mlik sovrin jamg'armasi. Hamda Sevara Nazarxon, Rayhon va yana bir sirli xonandaning ijrosi sizni kutmoqda. Ushbu eksklyuziv tadbirimiz savdo talablarini bajargan barcha mijozlarimiz uchun mutlaqo bepul. Sovg'alarimiz ichida pul mukofoti va Maldiv orollariga ikki kishilik sayohat. Shu bilan birgalikda pul hisobidan ta'minlangan hisob raqamlar va yana boshqa sovg'alarimiz mavjud. Keling, o'tgan yil galamiz qanday bo'lganini birgalikda ko'raylik. Ajoyib, shunday emasmi? Keling, kosmik kemamizga chiqing va 22-noyabr kuni Toshkent, O'zbekistonga birgalikda qo'namiz. Omad tilaymiz va tez orada ko'rishguncha.